Maqsad hayp, tarz, nas, nas, nas. O'tib ketish emas. Likni qara, yosh qizni bosib qara, ya qaynota kelinni ham bilganimiz hali, ya. Abrupey. Orti qop qora bozor, odam odamdan ko'ra bozor. Hayotmi shuyam qora bozor, deyishga majburmi odam? Bu suhbat bor gap, hammasi yo'q tuhmat. Qo'shig'im oyna, aksing ko'rsang o'zingni to'xtat. Yo'q vaqt tez, tushunganga rahmat. To'g'ri, pulni tili yo'q, lekin gapiradi joyida. Sen ham baland gapirish uchun tinmading ilonniki oyiga, balki meros boydan erkatoyiga. Xullas, mansabni ishlatma zoyaga. Bir paytda har xil soha qobiliyatmi yoki jinnilik, o'z yo'liga tirikchilik. Albatta qobiliyat, shu qobiliyatga tupurish bu jinnilik. Bilmadim, bu nima ko'rkilik? O'zi hayotida eplab qilolgani bir ish. Gapirtirib qo'ysang, hamma ishda aqli g'ij g'ij. Hamma aql bunaqa aql, bizniki noto'g'rimish. Agar seniki to'g'ri bo'lsa, bu nima yurish? Oldi orti qop qora bozor, odam odamdan ko'ra bozor. Hayotmi shuyam qora mozor, deyishga majburmi odamzor? Oldi orti qop qora bozor, odam odamdan ko'ra bozor. Hayotmi shuyam qora mozor, deyishga majburmi odamzor? Toma ko'nikib, teskari to'niga. Qara orqa oldiga, besh qo'ltiqma birdaniga. Tursa tiqma har turiga, chuqurni arzoniga. O'zi berdi qahr kelsa, olib qo'yadi soniyada. Ko'p puldan qutursa, sinadi zo'riyam. Vijdon o'chib qolsa, yo'q bo'ladi boriyam. Xohlagancha oldam, bo'lsin obi tobiyam. Kayfni ko'p ko'p o'yla ertaniyam. Maqsad hayp, tarz, nas, pastdan past o'tib ketish shartmas. Tagi zil hazil, yengil hazm. Oxirgacha bos gaz, indamasa mazza. Mansab bor, kayf, nas, har kun mast, akaxon qaytmas, uzluksiz bazm, alko qazi, Oxirgacha bos gaz, pul ko'p, mazza. Tiq shuniyam, uniyam, buniyam, kammi tiq yanayam, yeb bitir o'zingniyam. Yangilikni qara, yosh qizni bosib qariya, qaynota kelinniyam bu bilganimiz haliyam. Tangani bu tarafi zamonaviy dunyo, zamonaviy odamlar, zamonaviy me'yor, chegarasi yo'q, tugamas bu uzun yo'l, Sharmanda, sharmisor, uyatsiz dunyo. Gapni lo'ndasi bizdan bo'lsa tegmasin. Gazanda-ku hammasi, o'zligi yo'q nusxasi. O'zing bilan birga o'yla, bu hammani hissasi. Nusxani o'zligimiz bilsin bular kim desa. Bular kim desa? Bir paytda har xil soha qobiliyatmi yoki jinnilik. To'g'ri bo'lsa, bu nima yurish? Qara, yosh qizni bosib qariya. Tangani bu tarafi zamonaviy dunyo, zamonaviy odamlar, zamonaviy me'yor, uzluksiz bazm, alko qazi, Oxirigacha bos gaz, pul ko'p, mazza. Qora bozor, odam odamdan ko'ra bozor. Hayotmi shuyam qora.